Hurmatli kanalım kuzatuvchilari, Aisha Vlogs kanaliga va navbatdagi videomga xush kelibsiz. Hayron bo'layotgandirsiz, bugun bunaqa shariklar bilan bayramona kayfiyatda qanaqa video bo'lar ekan deb, bugun sizlarga hayotimda kutilayotgan muhim bir yangilikni e'lon qilish maqsadida mana shu tarzda videoni boshladim. Ko'pchiligingiz juda ham yaxshi bilasiz, men kichik oilam bilan Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilaman. Ya'ni kichik oilamiz bu turmush o'rtog'im, men hamda qizalog'imiz Imonaxon. Biz yaqinda bir yangilikdan xabar topdik, ya'ni kichik oilamizni katta quvonchlar bilan to'ldiradigan yangi mehmon kutayotganimizni. Bu yangilik men uchun dunyodagi eng muhim yangiliklardan biri bo'lgani uchun ana shu yangilikni sizlar bilan baham ko'rgim keldi. Orada YouTube kanalimga kam videolar qo'ydim va hattoki sog'lig'im ozgina yaxshimasligini ba'zi videolarimda e'lon qildim. Ana shu videolardan so'ng juda ham ko'p kommentariyalar oldim. Opa, siz virus bo'ldingizmi yoki siz koronavirusga chalindingizmi degan har xil kommentariyalarni oldim. Bundan tashqari Instagram akkauntimni oralaringizda kuzatadiganlar biladi, men yaqinda gospitalga tushib qoldim, ya'ni kasalxonaga tushib qoldim va kasalxonadan ham ozgina istoriya qo'yganimda juda ham ko'p yaxshi insonlardan meni ko'nglimni ko'tarib, holimdan xabar olib yozgan darakga juda ham ko'p xabarlarni oldim. Va ana shu xabarlar orasida eng ko'pi opa virusga chalinib qoldingizmi degan xabarlar bo'ldi. To'g'risini aytsam, ozgina xafa ham bo'lib qoldim. Chunki farzand ko'rgan ayollar, farzandli bo'lgan ayollar bilishadi. Menda hozir shunaqa davr, ozgina ta'sirchanman. Xursand bo'lsam ham yig'layman, xafa bo'lsam ham ko'zimga yosh keladi. Va ana shu ta'sirchanligimni evaziga shekilli virusga chalindingizmi degan gaplar ko'nglimga ozgina yomon ta'sir qildi. Aslida Allohga behisob shukr, hech qanaqa virusga chalinganim yo'q. Ilohim hech kim virus bo'lmasin. Mazam yo'ligi bu ayollar juda ham yaxshi biladi. Toksikoz degan davr bor, ana shu davrdan o'tish pallasida turibman. Hozirgacha o'zimni sog'lig'imni juda ham yaxshi deyolmayman. Hattoki hozir ham mana shu chiroyli joyga kelib, shu videoni olishim uchun uzoq yo'l bosib keldim va ana shu masofa orasida bir necha marotaba yo'lda dam olib keldim va eng qizig'i qo'llarimda sharik bo'lgani uchun juda ham ko'p amerikaliklar yonimga kelib, inglizchalab bugun tug'ilgan kuningmi, seni tabriklaymiz deb juda ham chiroyli tilaklar bildirib, hattoki mana shu video orasida qo'yaman, yo'lda skripka chalayotgan bir amaki sharikda kelayotganimni ko'rib, uzoqdan meni tug'ilgan kuning bilan tabriklaymiz degan maxsus muzika bilan kutib olib, kuzatib qo'ydi. To'g'risi juda ham xursand bo'ldim. Uni qaranglar, sharikda yurganimga, meni tug'ilgan kuni deb o'ylab. Aisha. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Aisha. Happy birthday to you. Thank you. Thank you. Sizlarga savol bermoqchiman. Amerikadagi klinikalar, ya'ni homilador ayollarni qanaqa qilib kutib oladi, qanaqa qilib 9 oy mobaynida parvarish qiladi, ularga qanaqa maslahatlar beradi, homilador ayollarga nimalar mumkin, nimalar mumkin emasligi haqida sizlarga ma'lumot beruvchi videolar chiqarsam, sizlarga qiziq bo'ladimi yoki yo'qmi? Agar qiziq bo'ladi desalaringiz, albatta har gal doktor huzuriga borganimda videolar olishga va sizlarga ma'lumotlar berishga harakat qilaman. Shu o'rinda yana bir narsani aytmoqchi edim. Agar oralaringizda men kabi ikkita ko'prik o'rtasida turib farzand kutayotgan ayollar bo'lsa, ularga Allohdan so'rab qolardim, farzandlarini eson-omon bag'rlariga bosib olishini va sog'-salomat ona bo'lish baxtiga yetishini. Bundan tashqari farzand tilagan oilalar bo'lsa, Allohdan farzand so'rayotgan oilalar bo'lsa, har bitta oilaga chaqaloq yig'isini so'rab qolaman, har bitta oilaga farzand ko'rish baxtini so'rab qolaman. Ishoning, bu dunyoda oiladan ustun, oiladan bebaho baxt yo'q.
bu dünyada farzand ko'rishdan bo'lak, farzandli bo'lishdan boshqa teng keladigan vaqt yo'q deb o'ylayman. Shaxsan o'zim kech turmushga chiqqanim uchun men uchun oila dunyodagi eng muqaddas maskan hisoblanadi. Bundan tashqari kech farzandli bo'lganim uchun har bir oilaga farzand ko'rish baxtini tilab qolaman. Chunki farzand ko'rish baxti dunyodagi hech narsaga solishtirib bo'lmaydigan baxt ekanligini qizalog'imni bag'rimga bosganimda his qilganman va ana shu baxtni hammalaringizga tilab qolaman. Bugun sizlarga mana shu yangilikni bo'lishmoqchi edim. Umid qilaman sizlarga video yoqdi deb. Agar video yoqqan bo'lsa albatta like bosishingizni, ijobiy fikringizni izohlarda qoldirishingizni so'rayman. İçimdeki hamma yaxshi niyatlarimni sizlarga bildirib qolaman. Musofirni duosi va farzand kutayotgan ayolni duosi har doim Allohga birinchilardan bo'lib yetib borish haqida ko'p bor eshitganman va har bittalaringizga dunyodagi eng yaxshi niyatlarni, eng yaxshi istaklarni bildirib qolaman, istab qolaman. Video so'ngida agar oralaringizda kanalimda mehmon bo'lib videoni ko'rayotganlar bo'lsa, albatta kanalimga obuna bo'lishingizni so'rayman. Bundan tashqari, video yoqqan bo'lsa, albatta like bosishingizni, ijobiy fikringizni izohlarda qoldirishingizni so'rab, bugungi yangiliklarga boy bo'lgan chiroyli videomga qo'yasayman. Keyingi videolarimgacha, keyingi lavhalarimgacha omon bo'ling. Barcha-barchangizga cheksiz hurmat bilan Aysha Vlogs.